Bolla mazza mı? Bagaj o'zi yopilib, o'zi ochilsa. Qarch bolla pandora qo'ydirib olsanglar, mana shu narsasi vashi mazza qilib yuboradi. Qarch bolla Equinox juda ham ko'p chiqyapti hozirgi kunda. O'sha Equinox'ga to'lab qo'ygan akalarimiz yo'kida sirasi chiqayotgan akalarimizga hamma udobsi bor, hamma komfortlanib qolganmiz. Sochamda chiroyli nomerlar kerak bo'lsa, avto raqamlar filiali bor. Polnosti tonirovkalar kerak bo'lsa, tonirovka ruxsatnomamiz ham bor. Ikkin pasigamda garmdorlar bor, ya'ni ko'p narsalar qilib berganmiz. Equinox olib chiqqan akalarimizni ko'ringlar, sizlar uchun foydali narsa. Birinchi o'lchamda masalaga Pandora'ni maslahat beraman. Bola o'zi zavodachi bo'ladi. Equinox'lar shu bilsangiz, zavod qilmaydi. Uzoqdan zavod qilib qo'yasiz. Ikkin telefon orqali, Bluetooth orqali ishlatsangiz bo'ladi. Ikkin bola pager ham bor. Hozir pagerni ko'rsataman sizlarga. Opa, mana pageri bola. Hamma narsani ko'rsataman, qaranglar. Benzin qancha qolgandan ko'rsatyapti 13%. Benzinlar ozgina kamayib qolibdi. Endi qaranglar bolalar, oldini ko'rsatib o'taman. Tumankasi o'zi chiqmaydi. Tumankasini qilib berganmiz, 1200 litrli qo'yib berganmiz, ko'zga tushmaydigan qilib. Juda ham zo'r. Ikkin oldi abisovkasiga ko'rayotgan bo'lsangiz, mana taku arin inidan setkalar qo'yib berganmiz, toshlar kirib ketmasligi uchun, radiator teshmasligi uchun. Ikkin sami galavni bolalar, bronirovka qilingan. Equinox oldi mordi bamferlar juda qimmat turadi. Kapot bamferga bronirovkalar qildirib olinglar. Mana bunga qilib berganmiz. Mashina bitta moyka bo'lsa chotki bo'ladi yana. Ikkin bo'ldi mana. Parok qo'yib berganmiz. Qaranglar. Blokni yana qilib parok qilib berganmiz. Ikkin mana salonni ko'rayotgan bo'lsangiz, polik, GM polik qo'yib berganmiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu o'zini joyiga tushadi. Kriplenalari ham vashi zo'r. Ikkin bo'ldi. Ha, nima so'radi? Mana bu ekranlarga zashitkalar, laminatsiyalar hammasini qilib berganmiz. Qarochi, kimga qiziq bo'lsa, shunaqa tuninglar, mana Equinox olib chiqayotgan akalarimizga avto tuning kelishilar maslahat beraman. Chiroyli qilib hammasini chotkaga qilib beramiz. Mashinalar oshaga toch olib chiqib ketadi. Kimga qiziq bo'lsa, davlat telefon qilamiz, kelib arzon narxlardan foydalanib, sinovkalar bilan qildirib ketamiz.